Күнді бір капан психика ögüneyli sayıpsının yeni sanını köngül aramınağı sunmakçımın. Ben dostluğuna Yakupcan abla. Bugünkü məzmunlarımızı yaqtırıp anlağaysılar. Həmmi gapni dep yürüş kişini tolumu bizar qılıdı. Həmmi gapni dep yürüdüğün bu xil turmuş şəkli ayollarda köprək uçraydı. Hissiyat jihatdagi ishlar bo'lsin yoki odatdagi ishlar bo'lsin, kirim saviyasidan tortib qo'shnilar o'tirsidagi munosabatgacha, girim buyumlar bahosidan tortib ko'ktot bozorining ma'lum bo'lumidagi ma'lum bir kichik do'kongacha, o'zining yo'ldishidan tortib boshqalarning yo'ldishining ishlarigacha, qisqasi til bilan ifodaligida bo'ladiganligi narsalarning hammasi ularning deydigan so'zining mazmuni bo'la oladi. Başqalarga ko'ngildagini aytish normal kishilik odat. Qiyinchilikqa yoki avarchilik yo'liqqanda qanday qilishni bilmagan chaqda ko'ngilda yig'ilib qolgan ba'zi gaplarni boshqalarga aytish orqali qalbidagi shu tugunlarni yashkilib bo'ladi. Ko'ngildagini aytish darvaqa nihoyat yaxshi ish. Ammo bilib bilmay hammani davirdigan odamga aylanib ko'ngildagi hamma gapni deb qaqshash yaxshi emas. Uzundan uzunga so'zlab berganda anglag'uchi bizar bo'ladi. Har qitim saboqdoshlar yig'ilishi bo'lganda sinf boshlig'i qiz saboqdoshi ming-mingga bu yig'ilishni deyish demaslik haqida ikkilandi. Garchi bu qizning mijozi yaxshi bo'lsa-mu, ammo har qitimlik yig'ilishda u sorunni o'zining ko'ngildagini davoladigan maydonga aylantirib oladi. O'zining qanday qilib oddiy xizmatchidan o'sib boshqaruvchi bo'lganligi, o'zining bir-biridan qaltis qandaq o'g'il do'stlarining borligi, o'zining armak hayvoni, o'zining esil girim buyumlari, yana o'zining yangidan setib olgan bog'ma mashinasi. Bu ishlarni hamma aylan biladi. Ko'pchilik uning to'xtamay yana shu gaplarni deyishidan to'limi bizar. Men qandaqli odam bilan uchrashsa 3 minutdan keyin nayt asalli chiqishib ketalaydi. Ammo paranglashib bir hozirdan keyin u o'zining hamma ishlarini deyishga boshlaydi. Hatto o'g'il do'stining mahbitidan tortib hammani deydi. Saboqdoshlari bara-bara uning o'zini, yana o'zining baxtini ko'z-ko'z qilayotganligini yoki o'zining ko'z qarashlarini davatganligidan gumonlanib qoladi. Mana shunday hamma gapni davirdigan, hamma ishdan qaqshab yuradigan odamlar zodi qaysi xil tipdagi odamlar? Meyzining oldida turgan annami turmushdan hadidan ziyoda qaqshaydigan ayol. Bir qatim ko'rishganda xizmat to'g'riliq paranglashib bo'lgandan keyin anna qizg'in oldin meyzi bilan o'zining turmush to'g'riliq paranglashishga boshlab, o'zining o'g'il do'sti bilan bo'lgan munosabatining oxiriga berib qolganligini, yana o'zining burunqi ko'ngilsiz oxirlashgan muhabbat sarguzashtlarini aytgan. Meyzi bu chaqda hayron qolgan. Amdili tanishgan annaning o'zining hikoyalarini aytib berishdan u o'zim ishonchli odamga o'xshayman deb o'ylab qolgan. Shuning bilan Meyzi annaning so'zlarini qizg'inlik bilan anglab qolmasdan, balki yana uning hissiyotini tangshaydigan usullarni o'ylashgan. Keyin bir necha qitim uchrashgandan keyin Meyzi annaning o'zi o'ylagandek emasligini bildi. Har qitim ko'rishganda anna qaqshigan holda o'zining ishlarini deydi. Yana kelib shu hissiyot ishlarini takrorlayverdi. Ba'zi gaplarni Meyzi yodlabmi bo'lgan. Uningdan boshqa Anna bilan uchrashgan kishilar azdir ko'pdir uning bu mijozini aytishgan. Anna hamma odamlarga mushundaq, yaqin tonish bo'lsin yoki bo'lmasin, hammasiga o'xshashlar shu gaplarni da'vagan. Barbara Meyzi bizar bo'lishga boshlagan. Ba'zida Annaning to'xtamay qaqshashlaridan, to'xtamay ko'ngilsiz ishlarini deyishidan u o'zini bir axlatchiligidek his qilgan bo'lib qolgan. Boshqalarga ko'ngilligini deganda cho'qim tovanchiki bo'lish lozim. Hargizmi chakdan oshirib o'tmaslik kerak. Turmushda ming bilan Annaga o'xshash kishilarni bizar qilgan odamlar oz emas. Ular o'zlarini zo'lab kishilarga hamma gapini degan siri yana degisi keladi. Shuning bilan birga anglag'uchimiz zo'mizo anglaydi. Boshqalar qancha astoydil anglagan siri ular shuncha berilib so'zlaydi. Amaliyotda har bir odamning ko'ngilida o'ziga nisbatan bir xil baho bo'ladi. Bu bahoning qanchalik aniq bo'lishi boshqalarning uni e'tirof qilishiga bog'liq bo'ladi. Mundaq chiqib aytganda, bir odam ko'ngilda ma'lum bir xil odam bo'lishini o'ylagan vaqtda, u buni boshqalarning e'tirof qilishiga muhtoj bo'ladi.
bu cho'qim o'zininki ko'ngildagidek odamga aylanish jarayonini anglaydigan odamni izlaydi. Ammo hamma gapini deb yuradigan shu odamlar o'ziga nisbatan boshqalardan bakrak xilma-xil baho berdi. Shun ular faqat anglag'uchi tepib, og'zi besiqmay so'zlab, boshqalarga o'zining ma'lum jihatdagi aloyidligini bildirmoqchi bo'ladi. Boshqalarning beshini ling'ishtib, uning mundoq yoki undoq odam ekanligini e'tirof qilishga muhtoj bo'ladi. Eng oxirida ikki kishining bir maydon suhbati bir odamning o'zi bilan o'zi so'zlaydigan, o'zi hikoya to'qib, o'zini aldaydigan maydonga aylanib qoladi. Bu odatlanish xarakterlik so'zlash bo'lib, dastlabda angsiz holda so'zlaydi. Biroq birinchi qatim so'zlab bo'lgandan keyin u ko'ngildagi g'ashlikning yo'qab bir xil azod bo'lib qolganligini his qiladi. Shuning bilan ongli qoldi o'zini zo'lab so'zlashga boshlaydi. Bir mazgil vaqt o'tgandan keyin odat xarakterlik so'zlash bo'lib qilib, bir ish bo'lsa boshqalarga demisi turolmaydigan bo'lib qoladi. Hamma gapni so'zlashning ziyoda ko'p bo'lishi amaliyotda psixika masalasi bo'lib, bilib bilmay odatga aylanib qolsa, boshqalarni bezor qiladi. Shunlashqa hamma gapni deyishma amaliyotda ahvolga qarab bo'ladigan ish. Hamma odamga hamma gapni da'vamasdan o'zini tekshirib, o'zining xatoligini o'zgartirishga tirishish oqilanlikdir. Xo'sh do'stlar, mana yuqorida so'zlab o'tgan mazmunlarimizdan balkim do'stlar turmushdagi bir qism o'zini ko'z qilishga amroq, boshqalarni ko'rsa kollektiv so'rovga kirganda bo'libmi? Shu kollektiv so'rovni o'zining qilib olgan bir qism odamlarningki nima sababdan mustaq ko'p so'zlaydigan, og'zi besiqmaydigan holga tushib qolganligining sababini bugungi mazmundan aniq tushunib olgan bo'lishi mumkin. Mayli biz qandaqliki kollektivda yashamayli, qandaqliki odam bilan uchrashmayli, amal bor. Boshqalarga cho'qim belgilik darajada so'zlaydigan fursat berishimiz lozim. Dastlabda biz o'ylaymiz ko'nglimizda, men degan gapdan men so'ringa borsam, bira yig'ilishga borsam xo'rozning toji bo'la olayman deb o'zimizga tamanno qo'yib qolishimiz mumkin. Ammo shu yig'ilish oxirlashgandan keyin boshqalarningki bizga qandaq ko'z qarashda bo'ladiganligiga azroq diqqat qilib qo'yishimiz lozim.